Assalomu alaykum hammaga. Mana ikki мост прицеп imiz tayyor bo'ldi. Sirdaryoga ketyapti bu. Mana ichini holatlari, molga moslab taxlab berdik. Bu yoq tushadigan qilib, ustlari ochiladigan qilib, balon ichkarida qilib berdik. Damaz balon qilib berdik mana. Damaz balon, amortizator ресор bo'ladi. Balon holatlari yangi. Размер i 180 ga 280 qilib taxlab berdik. Balon ichkarida. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand viloyati Jomboy tumani, katta trassaning ustida. Bir мост i, ikki мост i bu yerda tayyor прицеп imiz ham bor. Bu yerdan ham bor mana molga moslanganlari. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Telefon nomerlariga kelsak, 94 dan 119 40 90, 95lik 616 40 90. Ikkita nomerlarimiz ham ishlab turadi. Mana hozir доставка ga ketyapmiz. Ikki мост qilib, oq qilib yasab berdik Sirdaryo viloyatiga. Mana bu yerda tayyorlar ham bor. Adres Samarqand Jomboyda. Mana bu yerga to'g'ri o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tib ketasizlar. Katta trassaning ustida. Mana. U yerdan ham bor ana molga moslanganlari.